assalomu alaykum azizlar kanalimga xush kelibsizlar agar kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar afsuslanmaysizlar va videolarga layk like bosishni agar savolingizga javob topgan bo'lsangiz bir lakni like ayamaysizlar degan umiddaman agar tushingizda hasharot ko'rgan bo'lsangiz uyingizni atrofida hasharot ko'rish uyingizga yoki oilangizga nazar tegishi tegishiga ishora qiladi uyigizni ichida agar hasharot to'dasiga duchor bo'lganingizni ko'rsangiz oilaviy muammolardan asta sekin bo'lsa ham qutulishingizni ishora qilar ekan agar sizni biron bir hasharat chaqib olganini ko'rsangiz olloh nasib qilsa oilaviy ba'zi tashvish va muammolarni orqada qoldirib salomatlikka chiqishingizga ishora qilarkan agar turmush qurmagan bo'lsangiz va tushingizda shunaqa hasharat chaqib olganini ko'rgan bo'lsangiz atrofingizda siz yomon ko'rgan ba'zi insonlar bo'lsa ham baxtingizni ochilishiga qancha sizga to'sqinlik qilishmas qilish qilishsa ham E, maqsadlariga erisha olmasliklariga ishora qiladi va sizni yutishingizga ishora qiladi azizlar tushda qurt ko'rish nimani anglatadi agar tushingizda qurt ko'rgan bo'lsangiz o'zingizni yoki bo'lmasam farzandingiz bo'lsa o'tib ketadigan kichkina bir kasallik o'tkazishingizga ishora qiladi agar tushingizda yarali bo'lsangiz o'sha yarangizni qurtlaganini agar ko'rsangiz bir do'stingizni sog'lig'i bilan aloqali noxush bir xabar olishingizga ishora qiladi tushda tarakan ko'rish oilangizdagi gaplarni ko'chaga olib chiqmasligingiz kerakligiga sirlaringizni gapirmasligingiz kerakligiga ishora qiladi agar tarakanlarni to'dasiga duch kelganingizni ko'rsangiz sizni fikrlaringizni sizni sirlaringizni bilishni xohlagan kimnidir borligini ishora qiladi taraqanni agar o'ldirganingizni ko'rgan bo'lsangiz jiddiy muammo va tashvishlaringizni har qanaqasiga shu tashvishlardan qutulishingizga ishora qilar ekan bir kechki paytda yaqin bir e, e, kechki paytga yaqin yaxshi bir xabar eshitishingizga ham ishora qiladi tarakan hasharotlar bilan aloqali hozircha shu aizlar xayrli tushlar ko'ringlar allohga omonat bo'linglar